Moskvadan Toshkentga jo'nab ketayotgan mashinalarimizni sizlarga bir qator ko'rsatib o'tamiz, aka ukalar. Bu Captivamiz to'ldi. Bu Captivamiz ham, xudo xohlasa, mana qo'yildi посадка ga. Kimda kim Moskvadan O'zbekistonga, xullas, O'zbekistonda 12 ta viloyatiga ketmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol shu ekranda nomerlarga murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Bu Captivamiz Samarqandga jo'nab ketyapti, bunisi esa Andijonga. Bu mashinamiz to'lgan, xudo xohlasa, mana akalarimiz ketyapti, hamma xursand. Assalomu alaykum, akalar, hormanglar, charchamayapsizlarmi? Qayerga endi, xudo xohlasa? Andijon, hamma Andijondan, a, akalar? Farg'ona bitta. Farg'onadan ham bor, mana akalarimiz ham, xudo xohlasa, jo'nab chiqib ketilyapti, aka ukalar mana. Kimda kim Moskvadan O'zbekistonga ketmoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, shu ekranga nomerlarni chiqarib qo'yamiz. Прямой shoferlar nomerlari, aka ukalar. Mana bu mashinamiz Samarqandga ketadi, пустой hozir. Данный момент Moskva shahardamiz. Bular mana ketdi, Cobalt mashinamiz, Ilhom akamiz yo'lga chiqib, jo'nab chiqib ketyapti. Mana, xudo xohlasa, 8000 rubldan прямой Andijongacha ketdi, akalar. Xohlasa, jo'nab ketyapti mana mashinalarimiz Vohaga прямой ketdi. Mana ikkita mashinamiz. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranga nomerlar chiqarib qo'yamiz, bemalol telefon qilaverasizlar. 8000 rubldan ketdi akalarimiz. Давай, oq yo'l, брат, to'g'riga yuring. Mana ketdi akalarimiz, xudo xohlasa. Aziz yurtdoshlar, mana, xudo xohlasa, Captivamiz to'ldi, jo'nab chiqib ketyapti. Bitta duo qiling, aka, xudo xohlasa, ketdik mana safar. Yo'limizdek toza bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Ketdi mana musofirlarimiz, aka ukalar. Bu to'rtinchi mashinamiz, mana, xudo xohlasa, jo'nab chiqib ketyapti. Moskvadan Toshkentga. Ketdi. Samarqandga ketdi. Mana. Do'stlar, mana, xudo xohlasa, ketdi mana tojikistonlik akamiz to'ldi. Mana jo'nab chiqib ketyapti yo'lga, aka ukalar. Duo qilib qo'yamiz. Safarlari bexatar bo'lsin akalarimiz. Mayli, брат. Давай. Ketdi mana. Like, подписка bosishni unutmanglar, aka ukalar. Do'stlar, ketdi mana, xudo xohlasa, Farg'onaga. Kimda kim Moskvadan ketmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol shu ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar, aziz yurtdoshlar. Ketdi mana Captivamiz. Прямой Andijonga ketyapti, aziz yurtdoshlar. Mana kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Captivamiz jo'nab chiqib ketyapti, aka ukalar mana. Ketildi mana, aziz yurtdoshlar, ikkovsi ham to'ldi. Xudo xohlasa, kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol ekranda nomerlar yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Aziz yurtdoshlar, mana, xudo xohlasa, ketdi mashinamiz. To'lib jo'nab chiqib ketyapti Moskvadan. Duo qilamiz, safarlari bexatar bo'lsin. Mana bu Cobaltimiz ham ketadi. Ketdi mana, xudo xohlasa. Moskvadan Toshkentga, aka ukalar. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar.